Viloyatimizdagi kuchli sovuq ob-havo sharoiti sababli ba'zi chorrahalarda svetoforlarning ishlamay qolayotganligi harakat ishtirokchilariga noqulaylik tug'dirmasligining oldini olish maqsadida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari chorrahalarda piyodalar va haydovchilarning harakatini tartibga solmoqdalar. Qolaversa maktablar oldida o'quvchilarning yo'lni bexavotir kesib o'tishlari va joylarda keksa yoshdagi piyodalarning chorrahalardan xatarsiz o'tishlarida ko'makdosh bo'lmoqdalar. Shuningdek, kuchli sovuqda ko'chalarimiz tozaligi yo'lida mehnat qilayotgan obodonlashtirish xodimlariga minnatdorchilik sifatida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari qaynoq ichimliklar tarqatib oz bo'lsa-da sovuqdan saqlanishlarini ta'minlab bormoqdalar. Bunday ob-havo kundalik hayotimizda, harakatimizda turli muammolarni keltirib chiqarishi tabiiy hol albatta, biroq biz barchamiz yo'llarda bir-birimizga o'zaro hurmatda va ko'makda bo'lsak, shubhasiz qishning qahratonligini betalofat yengib o'tamiz. Bu yo'lda esa yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari yo'llarda doim siz bilan birga va sizning ko'makchingiz bo'lib o'z xizmat vazifalarini sidqidildan olib boradilar.